Assalomu alaykum. Bokschimiz Shohjahon Ergashev Sabriel Matiyasga qarshi jang oldidan tarozidan o'tdi. Vazn o'lchash marosimida har ikki bokschi 63 kg vazn ko'rsatdi. Shohjahon vazn o'lchash marosimiga otning qamchisini ko'tarib chiqdi. Jang Matiyasga tegishli IBF kamari uchun o'tkaziladi. Jangni qayerdan, qachon, soat nechida ko'rsak bo'ladi degan akalarimiz videoni oxirida bilib olasiz. Bilamizki kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlar uchun kommentariyada ishonchli silka qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib barcha sport turlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting. Hisobingizni xohlagan summaga to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'mni qo'lga kiriting.
Shohjahon Ergashev jangi ertaga O'zbekiston vaqti bilan tonggi 6:30 larga to'g'ri kelmoqda. Rossiya vaqti bilan 4:30 larda bo'ladi. Do'stlar, turnir efirini sotib olgan kompaniya jonli efir narxini har bir akkaunt uchun $75 qilib belgilabdi. Biz harakat qilmoqdamiz bepul efirni sizlarga topib uzatishga. Bu uchun hoziroq ekranda ko'ringan MySport.uz Telegram kanalimizga obuna bo'ling va bepul jonli efirda Shohjahon Ergashev chempionlik jangini tomosha qiling. Kanal silkasi chatda va kommentariyada. Shohjahon Ergashev g'alaba qozonmoqda. Ketidan izlanmoqda.